Assalomu alaykum, mani bir-biridan chiroyli opajonlarim va bir-biridan mehribon singiljonlarim. Bugun bunaqa formatda snimat qilyapman. Bugungi главный qahramonimiz bug'doy, уже hamma tushungandir. O'zbekistonda tug'ilib o'sgan niqoblardan birini ko'rsatmoqchiman. Bug'doydan niqob qilamiz, bug'doyni sutini olamiz va bug'doydan mana bunaqa pachka tayyorlashni ko'rsataman qizlar. Не только bug'doy, bugungi главный qahramonimiz bug'doy bo'lgani uchun men bug'doyni suvidan qilyapman pachkani. А так, любой narsadan, любой ingredientdan oddiy suvga ham qilsa bo'ladi bunaqa pachkani. Ko'plar yozgan ekan, qayerdan olsak bo'ladi deb. Shuning uchun bugun pachkani uyda qilishni o'rgataman sizlarga. Не только pachka, balki yuzimizga niqob ham qilsak bo'ladi. Xullas qanday qilishni ko'rsataman, ketdik qizlar. Va bu qilgan niqobimni ham hozir bir boshidan ko'rsataman qizlar. Azizlarim, menimcha bug'doyni o'stirishda O'zbekiston, o'zbek qizlarimizni hammasi bilsa kerak, chunki yoshligimizdan biz buni o'rganamiz. No, baribir sizlarga ozgina aytib bermoqchiman. Birinchi bug'doyni yaxshilab yuvib oldimda va 24 soatga ustiga suv solib, qorong'i joyga olib qo'ydim. 24 soatdan keyin qizlar, bug'doyimiz ancha suvni so'rib oldi o'ziga. Bug'doyimni chiqardimda tarelkaga solib ustiga suv qo'yib yana qorong'i joyga olib qo'y. Va yana 1,5 kundan keyin mana bug'doyim mana shuncha o'sdi qizlar. И примерно полностью o'stirishimga 4 kun vaqtim ketdi. Azizlarim, yana maslahat berardim. Bu bug'doy juda arzon turadi. Uyimizda olib qo'ysak, bahordami, yozdami, kuzdami, qishdami, xohlagan faslimizda, xohlagan kunimizda o'stirib, uyimizda niqob qilsak bo'ladi. Bu niqob juda 100% ajinlarni, dog'larni ketkazadi va magazin kremlaridan, maskalaridan 100% effekti zo'rroq. Shuni maslahat berardim, faqat sumalak qilganda emas, har doim o'stirib uyda o'zimiz niqob tayyorlasak bo'ladi bundan. Mana 4 kun ichida mana bug'doyim mana shunday ustiga suvni solib, yaxshilab bo'lsa blenderda bo'lmasa, o'zimiz ishlatadigan misorubkada o'tkazib suvini siqib olam. Blenderda ezib oldim qizlar. Endi buni suvini chiqarib olamanda va shu holatni 3 marta yana qaytaraman. Hech narsani tashavorishga shoshilmaymiz qizlar. Mana bu quyuqligidan maska tayyorlaymiz, suvidan esa muz bo'lakcha qilib yuvinishga yoki sochlarimizga chayqashga kerak bo'ladi bizaga. 3 marta suvini chiqarib oldim qizlar. Endi buni og'zini yopib, uchalasini ham xolodilnikka qo'yaman. 3 soatdan 5 soatgacha xolodilnikda turadi. Mana qizlar, примерно 4 soatga xolodilnikka qo'ydim. Tagida quyqimi cho'kdi. Ustidagi suvni olaman, adelni. Ustidagi suvini sochlarimizni yuvganimizdan keyin chayib olsak bo'ladi. Yoki yuzlarimizga ham ishlatsak bo'ladi. Tagidagisini shunday yuzimizga surtsak bo'ladi. Patchi qilsak bo'ladi. Mani sluchimda hozir sizlarga shundan patchi qilishni ko'rsataman. Yoki muz bo'lakcha qilib yuzimizga har kuni qachon ishlatgimiz kelsa bemalol olib ishlatsak bo'ladi. Bular bizga ajinlarni yo'q qiladi, dog'larga yo'q qiladi. Qisqa qilib aytganda eliksir molodosti desa ham bo'ladi buni. Bebaho niqobimiz tayyor bo'ldi. Mana muzlatib ham oldim qizlar. Buni bemalol xohlagan paytim olib ishlataveraman. Endi ezib olgan durdalaridan qanday niqob qilishni o'rgataman va patchi tayyorlashni ko'rsataman. Mana bu qolgan durdasidan juda quruq yuzlar uchun, quruq razdrajonni yuzlar uchun niqob qilib ko'rsatmoqchiman. Bir porsiya uchun 2 qoshiqcha
turdadan yog'liq slivki. Agar yog'liq slivki bo'lmasa, 2 qoshiqcha qaymoq va avokado yog'i kerak bo'ladi. Hammasini 2 qoshiqchadan sovalamiz azizlarim. Agar avokado yog'i bo'lmasa, zaytun yog'i 1 qoshiqcha sovarsak bo'lardi. Lekin maslahat berardim, juda quruq yuzlar uchun avokado olib qo'ysak uyimizda, tez vaqt ichida восстанавливать effekti bor avokado yog'ini. Bo'lib yuzimiz juda qurib ketgan paytda avokado yog'i tez vaqt ichida восстанавливать qilishga yordam beradi. Juda kuchli yog'lardan biri va sochlarimiz uchun ham juda ko'p maskalar qilsak bo'ladi avokado yog'idan. Shuning uchun olishni uyimizda bo'lishini maslahat berardim avokado yog'ini. Bo'lmasa zaytun yog'idan ozroq sovalamiz. Buni aralashtirib yuzimizga surtib olamiz. Pachka ham navbat keldi azizlarim. Bug'doydan chiqqan suvga примерно yarim piyolacha bug'doy suviga bitta vitamin E solamiz. Обязательно vitamin E, chunki vitamin E ko'z ostiga og'irlik qilmaydi, boshqa yog'lar bo'lmaydi. Men hozir 2 porsiya qilyapman, shuning uchun sal ko'proq, yarim piyolacha bir kishiga bo'lsa, 4dan 1 qismi bo'ladi. Va gidida 4-5 qoshiqcha jelatin solyapman. Azizlarim, jelatinni ozgina solishda maslahat berardim, quyilib ham qolmasin va suyuq ham bo'lishi bo'lmasligi kerak. Mana hozir videoda ko'rsatyapman, примерно qanday bo'lishi kerak. Ozgina solib, yaxshilab aralashtirib boraveramiz. Va buni tarelkamizga qo'yib, marazilkaga 5 minutga qo'yishimiz kerak. Xullas, videoda hammasi tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. 2ta ingredient: bug'doydan chiqqan sut, vitamin E va mana shunday konsistensiya bo'lishi kerak, quyuq emas, suyuq emas. Yoqimli prosmotr. Marazilkadan chiqardik, buni yoyilib ketibdi. Bizga patchi uchun shuni yarimi kerak qizlar. Yoki agar yuzimizga qilmoqchi bo'lsak, vis tarelkaga yoyib olamizda va ko'zimizni, burnimizni, og'zimizni mana shunday kesib yuzimizga yopishtiramiz. Lekin menga hozir ko'z osti uchun kerak, shuning uchun o'zimga kerakli qilib, dumaloq qilib olaman. Mana shuni akkuratni chiqarib olamiz. Mana shunday tagi bilan birgalikda. Mana qizlar. Endi buni pachka qilish uchun mana shunday mashina kesib oldim. Mana qizlar, hozir endi buni ko'zimning ostiga qo'yaman.
Mana azizlarim, pochta tayyor bo'ldi, domashniy pochta. Buni 10 minutgacha qo'ysak bo'ladi, lekin уже erishni boshlaydi, где-то 10 minutlardan keyin. Buni qo'yganimizdan keyin yuzimizni tozalab olamiz, har doimgidek va buni qo'yganimizdan keyin yotishimiz kerak. Mana shunday. Hozir mana buni tekis qirqib olmadim, no o'zlaringiz ko'zlaringizga qarab, akkuratna qilib qirqib olasizlar. Mana shunday qo'yiladi. Mana azizlarim, hech magazindan qolishmaydigan uy sharoitida pochta tayyorladik. Xuddi shunday boya ko'rsatganimdek, yuzimiz uchun tayyorlasak bo'ladi. Faqat yuzimizga ko'zlarimizni, burnimizni va og'zimizni kesib olishimiz kerak. Xullas, arzon va kam xarj uyda pochta ham tayyorladik qizlar. 100% effektli niqoblardan ko'rsatib boraman qizlar. Keyingi efirlarda ko'rishguncha xayr. Güzellerim, hayır.